Azad Nazar mikrofon aldı Sarvar Usman. Bugün Toshkentdan inson huquqlari himoyachisi Jahongir Shosalimovning Azad Nazari. Jahongir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zbekistonda bosh prokuror almashdi. Bundan xabaringiz bo'ldimi yo'qmi? Mana xabarim bo'ldi. Bundan Ozodlik radiosi orqali, lekin kecha mana Olmazor tumani prokuraturasi bilan bir ishdan chiqqandi. Hattoki Olmazor tuman prokurorasi ham bundan xabari yo'q ekan. Ben şunu anlık bilemem. Ahvalı hazırlatı orkali, çetil, akbaratı vasıra orkali bu kapıda işti. Lekin Özbekistan matbuatı da, televizyonu da, başka yönlerde bu tarzda haber çıkan yok. Hazır geçer. Özbekistan'daki sayıtlar hem bugün bir ikitası da gözüm çıktı. Bu hakta haber kıldı. Siz üçün bu vakıya mı, vakıya emas mı? Prokuror almışken. Albatta bu toprağı küçülken zaten biz inson huquqlari himoyachilari, o'zgacha fikrlovchilar bosh prokurorni almashishni kutgan edik. Sababi O'zbekiston prokuratura tizimidagi buyurtma ishlar, bizni ko'z o'ngimizda insonlarni jabrlayotganligi, O'zbekistonda insonlar nohaq qamalayotganligi, O'zbekistondagi qamoqxona ahvol va bularni biz yurakdan his qilardik. Qandaydir O'zbekistonda bu narsaga chek qo'yiladi, bosh prokuror almashish orqalimi yoki prezident almashuvi orqalimi bu narsaga qachondir chek qo'yish kerak edi. Ma'lum ma'noda bu kutilgan holat edi. Ishdan ketgan, boshqa ishga o'tgan, to'g'rirog'i Rashid Qodirov bilan inson huquqlari himoyachisi sifatida qandaydir bir shaklda, xat shaklidami, balki jonli muloqot shaklidami, qandaydir bir muloqotga kirishganmisiz? Biz albatta bosh prokuraturaga xatlar yozganmiz, bosh prokuraturaga xatlar yozganmiz. Lekin men o'zim shaxsan bu odamni qabuliga borish, shaxsan odamdan uchrashmaganman. Mening nazarimda bu odam bilmayman, hozir shu sistema odami, shu sistemada bo'lgan barcha hariga inson huquqlari buzilishi, mamlakatdagi iqtisodiy qonunlarning ishlamasligi, mamlakatda qora bozor, qora dollarning mavjudligi va hokazo hokazolar uchun qandaydir indamasligi orqali bu odam indamasligi orqali sizlarga ko'payishiga uchga sabab bo'lgan deb fikr qilamanman. O'zi umuman O'zbekistonni bosh prokurori bilan oddiy fuqaro uchrashishi mumkinmi? Bosh prokuror qabul qiladigan kunlar bormi? Yo'q. Yo'q, bunda Toshkentda bir hazil yuradi, hazil mutoyiba yuradi. Men shuni aytmoqchiman. Bir marta tashkilotdan o'tgan edi. Sen ahol kafesiga borasan, ovqatlanasan, lamon yeysan, keyin qaytasan. Mabodo ahvoldagi suv teskariga oqayotgan bo'lsa, bosh prokuror Shavkat Mirziyoyev yoki prezident Islom Karimov uni qabul qiladi, degan hazil mutoyiba yuradi. Men shu fikrga qo'shilaman. Jahongir aka, keling boshqa mavzularga o'taylik. Siz inson huquqlari himoyachisi ekanligingiz bu endi qalb chaqirig'iga bir qandaydir bir javobda endi. Asli kasbingiz Asli kasbingiz iqtisodchilik, to'g'rimi? Men oliy ma'lumotli iqtisodchiman. Bundan tashqari mehnatni ilmiy tashkilish, boshqarish institutidaman va bundan tashqari xalqaro tashkilotlarda O'zbekiston akademiyasida va boshqa joylarda ta'lim olib, o'zimni o'z ustimda ishlaganman. O'z ustimda men nazarimda xalqaro huquq normalari, O'zbekiston huquq normalari va haqiqatda xabari bor inson deb o'zimni bilaman. Shuning uchun endi keling o'sha tirikchilik masalalariga, bozorga, narx navoga o'taylik. Unni narxi poytaxtda o'zgargani yo'qmi? Ha, un xalqimizda un masalasi un eng katta bir siyosiy masalada, un masalasi, bug'doy masalasi, bu eng katta siyosiy masala, bu nihoyatda oshib ketgan. Hozir O'zbekiston va Toshkent bozorlarida asosan Qozog'istonning unlari sotiladi, bu judayam oshib ketgan. Bir qop un 1,5 kg chiqqan, 1 kg 2800, 2500. Bu haqiqatda bir insonni, bir oddiy insonni boshi bo'layotgan voqealarga un qimmatligiga nimasi g'alatida. Chunki O'zbekiston g'alla mustaqilligiga erishgan, O'zbekiston hukumati g'allani dehqonlar tekinga tortib oladi. Shunday sharoitda biz g'alla mustaqilligiga erishganimiz yo'q va g'allani Qozog'istondan sotib olamiz. Un mahsulotlari shu sababli bu narsa qanday osmonga chiqib ketganki, men o'zim bu
oddiy bir odamni, ayniqsa bizga o'xshagan pensionerlarni makaron yeyishi yoki unni yeyishi, nonga ko'z yeyishi agar boshqa joydan harakat qilmasak axirga sig'maydi ham balovarga aylanib qolgan. Jahongir aka, Jahongir aka, Toshkentda un narxi dinamikasini tushunganim yo'q. Bir qop un o'rtacha narxi nech pul shu kunda? 115 000 so'm Toshkent shahrida. 115 000 sotilyapti, endi albatta bu Qozog'iston o'rtasiga ketyapti. Qozog'iston o'rtasida hali iste'molga yaroqli hali o'zbeklar hali non yopib, non mahsuloti o'zlashtirishga o'rgangan. Mana shu yerda bir o'rtacha 115 000 so'm bo'lyapti, taxminan 2 000-2.5 000 so'm atrofida, 2.5 000 atrofida. Bejiz so'ramayapman, Jizzaxda masalan saylovdan oldin bir qopi 50-55 mingga sotilgan un shu kunda 90 ming so'mga chiqib ketibdi. Buni sababi nima siz nazaringizda? Mana Toshkentda ham qimmat bo'lib ketibdi. Men iqtisod sababida bu narsani mana shunday keltiradim, shunday izohlardim. O'zbekiston so'mi yaqin 5 oy ichida 40% qadrsizlandi. 2900 so'm, 3000 so'm $1 sotilgan bo'lsa, hozir 4300. Mana shu narsalarni albatta o'zimizni har bir inson dollarga chaqadi, qadrini yo'qotmasligini talab qiladi. Shu nuqtai nazardan mana shuni o'chin shu har bir insonni dollarga nisbatan pulni ushlab turish deb o'ylayman. Jahongir aka, kunning yana bir masalasi bor, undan oldin sizdan so'ramoqchiman. Maktabda o'qiydigan farzandlar bormi yo nevaralar? Albatta, mana bolalarim katta bo'lib qolgan, lekin nevaralarim bor, xudoga shukr. Maktabda o'qiydigan nevaram endi o'zim uyimda emasdi. Bu endi qizlarimni bolalari bor. Xabaringiz bormi, nevaralaringiz o'qiydigan maktabda o'qituvchi yetarlimi? Chunki ular institutda o'qiydi, kollejda, litseyda o'qishadi. O'tsa, menga ma'lumotlar bo'lsa, hammasi yetarli, hammasi joyida. Toshkent shahrida endi madaniy markaz, siyosiy markaz, siz ko'tarmoqchi bo'lgan masalalar menimcha joyi yo'q, qishloq joylarda bo'lishi mumkin. Yo'q, Toshkentda shunaqa bor ekan, Yashnobod tumanida 151 maktabda aftidan shu matematika o'qituvchisi yetmayotganga o'xshaydi. 5-7 sinflarda matematikani yuqori sinf o'quvchilari o'tayapti ekan. Endi bu haqda Ozodlikmas 24.uz sayti xabar qildi bugun. Yo'q, men bunda xabar mandi bolalarim o'sha yurtda o'qishadi. Ularda menga bir xabaringiz yo'q, ha? Shunday. O'zi umuman Toshkentda o'qituvchi hurmatli kasbmi? Yo'q. O'qituvchi kasbi rahmatli Tojiboyni fikrlarini eslatadi. O'qituvchi kasb bilan obro' e'tibori so'nggi 20 yil ichida nihoyatda pastga tushib ketdi. Albatta, bunda o'qituvchilarning o'zlari ham aybdor deb o'ylayman. Ular hozirgi kunda jamiyatning eng ilg'or, eng havas qiladigan darajasida emaslar. Aksincha, jamiyatning quyi, jamiyatning hech kimga kerakmas qatorlariga o'zlari aylanib qolganlar. Jahongir aka, bugun mana siz bilan 22 aprelda gaplashib turibmiz. Yana bir necha kundan keyin 2. Jahon urushida qozonilgan g'alabani 70 yilligi nishonlanadi. Shu munosabat bilan Rossiyaning O'zbekistondagi elchixonasi Georgiy lentalarini tarqatyapti, xabarlarga qaraganda. Agar sizga ham shunday bir duch kelib qolsa, o'sha lentani ko'ksingizga taqqan bo'larmidingiz? Mutlaqo sarvozjon bu taqmagan bo'lardim, chunki bu avvalo birinchi marta rus mustamlakachilari bizni ona yurtimizni bostirib kelish simvoli, bizni ota bobolarimizni, ajdodlarimizni qatl om qilganliklari bilan bog'liq. Bundan tashqari ne o'zbek marklari, maydonlari, mutafakkirlari oyoq osti qilingan rasizmdan bo'lib, shuning uchun man bu nishonni mutlaqo taqmagan bo'lardim. Endi ba'zilar yo'q, endi u 100 yil oldingi gaplarni eslamaylik, bu 2. Jahon urushida qozonilgan g'alabani ramzi sifatida berilyapti deyishyapti-ku. Yo'q, bu fikrni qo'sha olmayman. Haqiqatda 2. Jahon urushida
bizim yurtimizdan 1.5 millionga yaqin odam borib uyda qolib ketdi. Shu jumla meni o'zimni tog'a, ikkita tog'am urushda yo'q bo'lib ketdi. Bu butunlay boshqa masala. Ikkinchi jahon urushida o'zbeklarning ishtirok etishi, qaysi bir ma'noda Sovet ittifoqini g'alaba qozonishi, bu butunlay boshqa va boshqa masalalar. Buni chor Rossiyasi, ayniqsa o'sha Yevgeniy tomonidan kiritilgan rus harbiy zobitlarini taqdirlash ordeni bilan aslo charxlashtirmaslik kerak. Va shuning uchun men bu o'rinda aynan shu Qozog'iston, Qirg'iziston va boshqa bu bilan bog'liq bo'lmagan qadriyatlar ostida ishlarni xotirlash tarafdoriman. Tamam. Toshkentdan inson huquqlari himoyachisi Jahongir Shosalimovning ozod nazari edi. Rahmat, Jahongir aka. Rahmat, Jahongir. Rahmat.